O'zbek estradasi qirolichasi, O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning qo'shiqlarini deyarli hamma eshitadi. Hozirgacha yangi konsert uchun ko'plab kompozitsiyalar yozildi. Yangi yil arafasida xonanda bir nechtasini premyera ham qilishga ulgurdi. Endi ular orasidan bittasi tez kunda teleekran orqali yangraydi. Shuning uchun ham biz uni suratga olish maydonchasida ko'rib turibmiz. Qo'shiq nomi Men seni sevaman. Mualliflar shoir Amir Xudoberdi, musiqa Yulduz Usmonova tegishli. Musiqiy sayqal Yulduz Strings. Men seni sevaman, slovo не просто так. Men seni sevaman. Там такие слова песни. Xonandaning fikricha, har bir klip tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lish kerak. Bugungi kunda virtual olam ko'pchilikni qamrab olgani rost. Internet taraqqiy etgan davrda uning ijobiy taraflari ham ko'p. Lekin atrofdagi yaqinlarni ham unutmaslik kerak. Bu esa klipning asosiy maqsadi hisoblanadi. Usmonova odamlar dardini kuylashni yaxshi ko'radi. Olinayotgan klipda turli oilalar vakillarining hayoti ko'rsatib beriladi. Xonandaning g'oyasi asosida klipga aktyorlar emas, balki umuman boshqa kasb egalari taklif etilgan. Rejissyor Jonbek Sagdiyev. Камера bilan ilk marotaba duch kelayotgan insonlar uchun rol o'ynash biroz qiyin. Shuning uchun ham Yulduz Usmon va har bir kadrni nazorat ostiga olgan. Hattoki ular qo'shiqni yaxshiroq his qilishlari uchun jonli ijroda kuylab berdi. Мы сейчас пробуем, может быть, этого не будет. Мы сейчас посмотрим, как картинка будет, и вам тоже покажем. Чтобы мы вот это взяли, мы все, кто-то открытыми глазами, кто-то закрытыми глазами, но камера поймает вас. Мы один такой кадр снимем и дальше посмотрим. Ну что, на халат ползаны? Давай только припев. Кем поеду припев? Men seni sevaman taronasini yodlab olish unchalik qiyin emas. Men seni sevaman tog'dagi tumandagi. Xonanda ijodida Men seni sevaman nomli bir qancha taronalar bor. Yangisi ham klip premyerasidan keyin sevimli bo'lib qolishiga ishonamiz. Lekin buni eng kerakli ikkita yangi aktyor topgandek bo'ldi. Sog' bo'lasiz.